Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Namangan shahridagi agrotexnikalar do'konimizga 11:05 modeldagi mini traktorlarimizni yetib keldi. Mana kimga nechta kerak bo'lsa, xudo xolasa optim narxlarda qilib beramiz. Murojaat qilib aloqagacha ko'rasizlar. Dastavkalarimiz bor, 12 viloyatga kelishilgan holda dastavkalarni qilib beramiz. Kesalarni bir qator yurg'izib, tekshirib qo'llaringa topshiramiz. Komplektda frezalari komplekt qo'shib beriladi. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Lagasida tashlab ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz telefon qilib orasida.